Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala sayyidina Muhammed as-sadiqul va'dil amin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Masxa boshi imomlarimizning hayotini o'qishlikdagi navbatdagi darsimiz. Bugun mana shu to'rala masxa boshlarining ikkinchisi hisoblangan Imom Malik ibn Anas rahmatullohi alayhi haqida dars boshlagan bo'lamiz. Bu ulug' imomlar musulmonlar uchun oliy namuna bo'lgan kishilar edilar. Ilmda, fazilda, taqvoda, sulukiyatda. O'zini dinida to'g'ri yo'lda yurishni istagan, dunyoda haqdan toyilmasdan ketishni xohlagan kishilar uchun ibrat bo'lgan insonlar edi. Albatta, bu ulug' imomlar turli davrda, turli bir zamonda, sharoitlarda yashashdi. Ularni atrofidagi holatlar ham turli bo'ldi. Ular mana shunday turli holatlarga duch kelishiga qaramasdan haqdan tolishmadi. Islom ulardan talab qilgan sof islomiy mavqifda sobit turishdi. Binobarin, siz bilan bizga turli bir holatlarga ibrat namunani ko'rsatib o'tishdi. Bugun Imom Darul Hijra, hijrat hovlisining imomi sanalgan Imom Malik rahimahulloh haqida suhbatni boshlaymiz. Bu kishining mazhabi, bu kishining ilmi, shon-shuhrati dunyoni turli taraflariga yoyildi. O'zini zamonida ham, hozirgi kunlarimizda ham u kishining mazhabi musulmonlarning asosiy mazhablaridan bittasi hisoblanadi. U kishining mazhabi Halij arabiy, ya'ni Halij davlatlariga hamda Mag'rib arabiy yerlarida keng tarqaldi. Andalus va Siqilliya yerlari ham musulmonlar yerlari edi. Ana shu Imom Malikning mazhabini ushlagan joylar. Andalus Ispaniyani bir qismi. Bu yurtlar akalar musulmonlar yurti bo'lgan. Ilm ma'rifat bu yerda tarqagan, taqvo ilm tarqagan. Lekin ta'assuf oxirgi asrlarda bu yurtlar musulmonlar qo'ldan chiqib ketdi. Ummat orasida shunday bir ulug' olimlar yetishib chiqdiki, ummatning asosiy qismi mana shu to'rtala mazhab boshlariga ergashdi. Biz bu darslar orqali nima demoqchimiz? Yoshlarimizga shu kunlarda kerak bo'ladigan ibratni ko'rsatmoqchimiz. G'arbi sharqdan bizga ko'rsatilayotgan mug'anniylar, aktyorlar, sportchilar emas. Mana shu ulug' insonlar bizga ibrat, namuna, kumir ekanini bayon qilmoqchimiz. Axir siz bilan biz ham xolamaymizmi? Abu Hanifadek farzandimiz bo'lsa. Farzandlarimizdan birortasi Imom Shofiy yoki Imom Malikdek ulug' olim, alloma bo'lishini istamaymizmi? Siz bilan biz musulmon bo'lganligimiz uchun bizi farzandlarimiz mana shunday bir ulug' olimlar bo'lishini orzu qilamiz. Dunyoda ham bizga manfaat yetadi, oxiratda ham. Bu ulug' imomlarning hayotini o'qib o'rganish orqali bizga soxta namuna kumirlarni, bizga har narsasi yod bo'lgan fosiqlarni ibrat qilish noto'g'ri ekanligini bayon qilmoqchimiz. Maqsadimiz shu. Bismillahirrohmanirrohim. Imom Malik ibn Anas Hijriy 93 yili Madina Munavvarada dunyoga keldi. U kishi 93 hijriy yilda tug'ilib, 179 hijriy yilda vafot etdi. Melodiy yilga 711 yil bilan 795 yilga to'g'ri keladi. Imom Malik rahmatullohi alayh yoshlik davridan ilmga berildi. Bunga ajablanishlikda hojati yo'q, chunki ilm oilasi edi u kishining oilasi. Otasi olimlardan edi. Bobosi olim edi. Amakilari allomalar edi. Olim edilar. O'z-o'zidan bu farzandni ilmli bo'lishiga sharoit muhayyo bo'lgan edi. Shuning uchun akalar, ukalar, farzandlarimizdan ilmli odam chiqishini xohlasak, biz o'zimiz ham ilmga rag'bat qilaylik. Arabiy savodimiz bo'lmasa ham mayli. Qur'onni juda ham bir ko'p yodlamagan bo'lsa ham mayli. Eng kamida kitob o'qib turaylik uyimizda. Bolamiz bizni kitob o'qib kuni o'tkazayotganligimizni ko'rsin, shu narsa yuqadi. Shunga ham taqlid qiladi birodarlar. Onasi kitob o'qiyotgani, otasi kitob o'qiyotgani, uyida ma'ruza eshitilayotganini ko'rib katta bo'lgan bola ozon aytadi, bilasizmi? Ha? Ozon aytadi. Alloh akbar deb turib ozon teppati aytadi. Tep turinglar, ozon aytyapti deydi. Bizdan ko'rsin farzandlar. Shu narsani shunda yuqadi. Imom Malikda tug'ilib yashagan muhti ahli ilmni muhti edi. Nasabi Arabiyada Yaman ahlidan. Uning bobosi Yamandan hijrat qilgan edi. Bobosining ismi Malik edi. Imom Malikning o'zini to'liq ismi Malik ibn Anas ibn Malik. Imom Malik Madinada dunyoga keldi dedik.
Albatta u kishini oilasi ahli ilm bo'lishligi va u kishini yoshligi Madinada o'tganligi, Madinada ulamolarning ko'pligi albatta uni mana shunday bir olim bo'lib yetishligiga katta ta'sir qildi. Imom Molikning otasi sholliqda bir turib yetgan edi. Nogironroq edi-yu, lekin qo'lini mehnati bilan tirishchilik qilar edi. Kamon yasar edi, kamonda o'qini yasab, shu bilan tirishchilik qilar edi. Shuning uchun Imom Molik aytar ekanki, odamlarga hojatini so'rab borishdan ko'ra shubha aralashgan bo'lsa ham o'zini mehnati bilan kishini kun kechirishi afzal. Ishing juda ham tekkiz bo'lmasa ham har qalay o'zingni mehnating bilan tirishchilik qil. Yana Imom Molikning otasi Anas hadis ilmidan xabari bor edi. Imom Molik mana shu ayrim hadislarni o'zini otasidan rivoyat qilganligi ham aytilinadi. Imom Molik aytadi: Ibn Shahoba Zuhri bilan tengdosh inim bor edi. Bir kuni otam ikkimizga bir masalani ro'baro qildi. Inim uni to'g'ri hal qildi, meni aytgan so'zim xato bo'ldi. Shunda otam menga: "Seni ilm talab qilishdan kaptarlar chalg'itib qo'yibdi", dedi. Kaptarni yaxshi ko'rgan ekan. Meni g'azabim keldi. Keyin Ibn Hurmuzni oldiga 7 yil, ya'ni ulamolardan biri, 7 yil tinmasdan qatnadim. Ilmdan chalg'itadigan bir narsa bo'ladi, hobbi deyiladi bu narsa. Ilm yo'liga astoydil kirishishiga Imom Molikning mana shu hodisa sabab bo'ldi. Imom Molikning amakilari Uvays, Nofi va Rubayya ilm va fazilat egalari edi. Bularga Imom Molikning otasini qo'shamiz. Ular o'zlarining otalari Molikdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadisini rivoyat qiladilar. Ularni ana shu amakilarning ichidagi mashhurrog'i ilm bilan mashhurroq bo'lgani Abu Suhayl Nofi edi. U Imom Zuhriyning ustozlaridan hisoblanardi. Imom Molikning bobosi Molik kibor tobeinlarning ulamolaridan edi, Mana ilm masdari o'zini oilasi bo'lyapti bu Imom Molikni. Uyida bor. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan paytda bilasizlar mushaflarni nusxa qilib ko'chirtirgan, ana shunda Imom Molikning bobosi Molik ham ana shu mushafni yozgan kishilardan edi. Olimlardan bo'lgan, tobiinlardan bo'lgan, mushaf yozadigan kishilardan bo'lgan. Usmon ibn Affon roziyallohu anhuni bilasizlar, mana fitnada qatl qilishgan, u kishini qamal qilib qo'yishgan avval, u kishini qatl qilganlaridan keyin odamlarning asosiy qismi xalifani janozasini o'qishlikka, u kishini dafniga qatnashlikda to'silib qolishgan. Faqatgina Usmon ibn Affonga yaqin bo'lgan kishilargina u kishini janozasiga, dafniga qatnashdi. Ana shu Usmon ibn Affonni ko'tarib qabrga olib borib qo'ygan 4 ta odamning bittasi Imom Molikning bobosi Molik edi. Tushunarlimi? Demak, xalifaga yaqin bo'lgan kishilardan edi. Imom Molikning bobosi Molik uzoq umr ko'rdi. Umar ibn Abdulaziz davrigacha yashadi. Xulofoi roshidlarning 5-inchisi sanalgan Umar ibn Abdulaziz. Bu xalifa o'zini ayrim ishlarida mana shu Imom Molikning bobosi bilan maslahatlashar edi. Demak, Imom Molik rahmatullohi alayh mana shunday bir iymoniy, ilmiy, taqvo ustidagi muhitda tug'ildi va ulg'aydi. Shuning uchun akalar, oilamizda imkon boricha iymoniy, islomiy taqvo muhitini paydo qilishga harakat qilaylik. Televizorni kamroq ko'raylik, kitob o'qiylik, ma'ruzalar tinglaylik. Imom Molikning ulg'ayishi, ilmi va fazilati. Uning inisi Nazir ibn Anas undan ilmda o'zib ketdi. Ya'ni akasi o'zib ketdi ilmda. Imom Molikni. Ulamolar uni tanishar edi. Imom Molikni Nazirni ukasi deb tanishar edi. Keyinchalik Imom Molik ilmda ijtihod qildi, g'ayrat qildi. Akasidan hurmati baland bo'lib ketdi. Keyinchalik Nazirni Molikni akasi deb tanishadigan bo'lib qolishdi. Hozir siz palonchi voyda o'g'li bo'lib tanilavering. Zo'r yashang. Endi otangizni siz orqali tanisin, palonchining otasi deysin. O'g'il bolalar, otamiz qilgan ishdan ko'proqni qilaylik. Otamiz yetgan cho'qqidan tevaroqga chiqaylik. Shunda otamizning haqiqiy o'g'li bo'lamiz, haqiqiy farzandi bo'lamiz. Soyasida qolib ketmaylik. Prosta potrebitel bo'lib qolmaylar akalar. Otasi sotib qo'ygan uyda yashadi, otasi to'plab qo'ygan pulni yedi, o'zi hech narsa qilmadi, ketdi. Xuddi dunyoga kelmagandek. Iz qoldirish kerak, iz qoldirish kerak.
yaxshisi qoldirish kerak. İlimlilerde ailesinde tug'ilishligini o'zi bir kişinin ilimli bo'lishiga kifoya qilmaydi. Qancha qancha ilimli odamlarni ko'rasiz, ilimlik oilasida ilim bor, ammo farzandlardan bironta bir ahli ilim chiqmagan. Yoki aksincha, ilim ma'rifatdan uzoq bo'lgan xonadonlar bor, qarasiz, zo'r bir olim fozil insonlar yetishib chiqqan. Sharoit muhit shunga ularni yetaklab olib borgan. Imom Molini mana shu ilim yo'liga yurishiga sabab bo'lgan ishlardan bittasi onasi bilan uni o'rtasida bo'lgan voqea. İmam Malik'in anası Aliye binti Şurayk İbni Abdurrahman İbni Şurayk. Bana şu ayol özünün farzantlarını hayattaki yolunu tanılaştığı da yordan verdi. Doğru yol tanılaştığı yolla koydu. İmam Malik yaşlıgı da muğanniylerde işe kızı kıp aldı. Yaşlıgıdan gina'ya girişip aldı musikaya. Gina özünün asası işi buluşunu hokladı. Anası bunu gördü de bunga rozi bo'lmadi. Farzandini ilim yo'liga boshlashni xohladi, ammo mana shu maqsadini amalga oshirishda farzandini majburlamadi. Kuch ishlatmadi. Aksincha, lutf bilan muomala qildi, muloyimlik bilan ish tutdi. Unaqa bo'lmaysan sen, men aytgan bo'ladi emas. Siz tashqaridan uni ezib, o'zingiz xohlagan tomonga burishingiz mumkin, lekin qalbi o'sha tomonda turaveradi muhabbati. Siz ana shu xohishni boyagi yomonlikni xohlayotgan bo'lsa, xatoni xohlayotgan bo'lsa, qalbidan chiqara olasiz, qo'lingizdan kelsa. Siz yutdingiz. Ungacha sizni ko'rganda kitob tushib turaveradi. O'yapman deb, siz chiqib kelgan tashaqqo telefonini o'ynaydi. Shuning uchun qalbiga joylay bilish kerak. Imom Molikning onasi qanday yo'l tutdi? Imom Molik hikoya qiladi. Yosh yigitcha ekanman, mug'anniylarning ishi menga yoqib qoldi. Onam bunu kuzatgach, meni bu yo'ldan qaytarmoqchi bo'lib dedi. Ey bolam, agar mug'anniyning yuzi xunik bo'lsa, uning musiqasiga biroq parvo qilmaydi. Musiqani qo'y, fiqhni o'rgan dedi. Men g'inoni tark qilib, ulamolar yergashdim va Alloh taolo meni sizlar ko'rib turgan maqomga yetkazdi. Nima dedi? Xunisan sen dedimi? Xuni bo'lsa mug'anniyning yuzi uni musiqasiga biroq parvo qilmaydi dedi. E'tibor bering. Sen xunisan demadi. Imom Molik xuni odam emas edi. Kelishgan, gavdali, chiroyli, ko'rkam kishi edi. Ammo yosh bola bo'lganligidan, ha, men xuni ekanman shekilli degan fikrni o'zi kallasiga keltirib oldi. Imom Molik davom etadi. Keyin onam menga ulamolarning libosidan olib kelib kiydirdi. Boshimga qalon suvani, uni ustiga sallani qo'ydi. Shaklim ulamolarga o'xshab qoldi. 8-10 yashar bola. Dadasiga o'xshagan kasim shim kiyizib qo'ysa, 6 yashar bola qanaqa his qiladi o'zini? Menga turadi. Dada bo'lib qoldi-da. Ey, bolasi maydalar. O'g'li bola uchun birinchi kumir uning otasi. Qaytarib aytaman. O'g'li bola uchun eng birinchi kumir kimisi? Otasi. Kim bo'lasan desa, dada bo'laman dedi bir xil yubollar. To'g'rimi? Faqat siz, men o'sha kichkina bolamizga ibrat bo'ladigan maqomdaman deb ayta olamizmi? So'ngra ona menga sen Robiyatul Royni oldiga bor. Undan keyingi so'zi Imom Molikning onasining keyingi so'zi. Oltin harflar bilan yozilishi kerak. Sen Robiyatul Royni oldiga bor. O'sha davrning eng ulug' olimlaridan, imomlaridan. Uning ilmini o'rganishdan avval uning odobidan o'rgan. Talib ilm bo'lgan ukalarimizga aytadigan so'zimiz, ilm o'rganishdan avval odob o'rganaylik. Odob, odob, odob. Bu ayol o'zini o'g'lini tarbiya qildi shu so'zi bilan. Bitta erkak kishini tarbiya qildi, ummatni tarbiya qildi. Ana birodarlar, ummatni yuksaltirishlikda ayol kishini tutgan o'rni qanchalar muhim. Bolasini kelajakda kim bo'lishini kim belgilayapti? Onasi belgilab beryapti. Robiyatul Roy axloqi oliy bo'lgan kishilardan edi. Mana endi yosh Molikimni Anas ulamolarning libosini kiyib ilm yo'liga birinchi qadamlarni qo'yapti. 80 yil davom etdi bu yo'l Imom Molik uchun. 80 yildan ko'proq davom etgan ilm yo'li. Shon sharafga, nurga to'lib toshgan ilm yo'li. Ummatni eng ulug' 4 olimidan biri bo'lish yo'liga
Anbiyolar qoldirgan ilm olishlik, ilm meros yo'li yurishlik bo'ldi. Bu oqil ayol ummati Muhammadiyga qanday hadiyani berdi ya? Bu ayolning ishi, fikri, tanlagan uslubi qanday bir chiroyli bo'ldi ya? Farzandini to'g'ri yo'lga chiroyli uslub bilan yo'llab qo'ydi, unga to'g'ri yo'lni ko'rsatib berdi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatulloh.